25 oktyabr ichki ishlar idoralari xodimlari kuni. Sana munosabati bilan yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Andijonda ham turli ma'naviy va ma'rifiy tadbirlar tashkil etildi. Unda yurtimiz tinchligi, osoyishtaligi yo'lida fidokorona mehnat qilayotgan xodimlar e'tirof etildi. İçki işler organları xodimlari kuni munosabati bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida tashkil etilgan marosimda huquq tartibot idoralari rahbarlari, viloyat ichki ishlar organlari rahbar va xodimlari, faxriylar, jamoatchilik vakillari jamuljam bo'ldilar. Bayram qatnashchilarini viloyat huquq tartibot idoralari rahbarlari sharafli kasb ayyomlari bilan samimiy qutlab, tinch, osuda hayotimiz qo'riqchilari, huquq va erkinliklarimizning ishonchli himoyachilarini mashaqqatli va sharafli faoliyatlarda ulkan muvaffaqiyatlar tiladilar. Bugun el osoyishtaligi va jamoat xavfsizligini ta'minlash, tinchlik va barqarorlikni mustahkamlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquq buzarliklar profilaktikasi samaradorligini oshirishda ichki ishlar organlari xodimlarining sharafli va mashaqqatli xizmatlari beqiyos. Ekanim, bu jihatdan ular huquq tartibot idoralar orasida xalqimizga eng yaqin bo'lgan tuzilmaga aylangani alohida qayd etildi. Men ichki ishlar organi xodimi bo'lganim uchun faxrlanaman. Men o'z kasbimni sevaman. Bugungi kunda bizga sohamizga rahbariyat tomonidan katta e'tiborlar qaratilyapti. Moddiy, ma'naviy va boshqa sohalarda qo'llab-quvvatlanyapmiz. Shu sababli jinoyatni fosh etishda, oldini olishda yaxshi natijalarga erishilyapti. Men shu fursatdan foydalanib, ustozlarimizni, rahbariyatni va barcha xodimlarni kasb bayrami bilan tabriklayman. Albatta, kasb bayramlari o'z ishining zahmatkash va fidoiylari mehnatlarini e'tirofsiz o'tmaydi. Turli yo'nalishlar bo'yicha o'z faoliyatida yuqori ko'rsatkich va natijalarga erishgan bir guruh soha xodimlariga tashakkurnomalar, maxsus statuetkalar hamda esdalik sovg'alari sektor rahbarlari tomonidan tantanali vaziyatda topshirildi. Ana shunday e'tiroflardan faxriylar ham chetda qolmadi. Men ichki ishlar tizimida 30 yildan ziyod mehnat qilib, bugungi kunda ham iste'foda bo'lishimga qaramasdan, bugungi kunda ichki ishlar boshqarmasi faxriylar kengashi raisi lavozimida ishlab kelyapman. Bizga bo'lgan e'tibor, bizga bo'lgan g'amxo'rlik tahsinga sazovor. Bugungi kundagi bayram bilan respublikamizdagi, viloyatimizdagi ichki ishlar tizimida organlarda ishlayotgan hamma hamkasblarimizni, farzandlarimizni, ukalarimizni, opa-singillarimizni samimiy tabriklayman. İçki işler organları xodimlarının kasb bayramları viloyatning barcha hududlarda tizim jamoalarda munosib nishonlandi.